Assalomu alaykum hammaga. Usta ko'ryapti. Sizlar ko'ryapsizlar, 4-noyabr. Yoningga gapirgan masjid. Paralarda atib, stoplarda. Qo'y joylashtirdik. 1 tonna 370 litr salarga quydik. Onu tekshirishni. Kilo bo'ldi akalar, xudo xolasa. Yangi videomiz bu ya'ni obratga, ya'ni uyga ketish bo'ladi. Xudo xolasa bozorlardan bo'shab oldik. Videoni qo'yganmiz, bozorga kelgan videomizni Moskvaga. Hozir endi Moskvadan bo'shab yukka kelganmiz. Ya'ni qaysi yuk? Mahitdan tatib ko'rmagan o'zbek bo'lmasa kerak. Shu suvni shunaqa bizdaqa voditellar, shunaqa furalarda eksport bo'ladi O'zbekistonga. Xudo xolasa ertaga kiramiz zavodga. Ko'rib tursalar ham xudo xolasa qiziqarli qilib videoga olib ketishga harakat qilamiz yo'llarni, yuklanish jarayonini, it tushirish jarayonini. Ertaga kiramiz zavodga. Ko'rib borasizlar degan umid qilaman videoni.
Rahitto ham chaqirdi va nihoyat dokumentlar berdi. O'sha skeletga beramiz. Shunga qarab turib keyin qanaqa tovar yuklashini aytishadi o'zlari. Yuklashadi to'g'riroq. Ovqat ham qolib ketdi, mana endi ovqat ichkarida yeyilyapti. Shu ko'rib turgan 3 ta mashinalarni yuklayapti hozir. Qo'yib bergan. Soat ham 8 bo'ldi. Shu paytgacha 7 ta mashina yuklab uspet qilmadi. Bitta biz qoldik. Zavod ichidamiz akalar. Ishlayapmiz. Kilo bo'ldi akalar, xudo xolasa. Shoxirgisini qo'ysa bo'ldi. Shu bilan uyga qarab ketdik. Bir qator damlarni ko'ramizda. Yuk yuklab olgandan keyin dami joyidami? Davleniyasi. Agar oz bo'lsa sirasi bilinadi. Xudo xolasa yaxshi o'xshayapti. Plombilarimiz plomba beradi. Pasti 10-15 minutda dokumentlarni qilib beradi. Telefon qiladi to'g'riroq. Yaxshi, hamma joyimiz xudo xolasa. Yo'qolma. MCAT. M5 yo'nalishiga mana shu MCATda aylanib turib tushib olamiz. Soat mana O'zbekiston vaqtiga 3:53 bo'lyapti ekan. Bitta soat 1:53 bo'ldi, başda 2 bo'ldi soat. Endi qayerga boramiz? Yo'qshagan joygacha yuramiz, bo'lmasam dalcha yurib boramiz. Ertalabda turib yo'lga chiqqanmiz. Penzaga yaqinlashib olay dedik. 130 km qoldi Penzaga. O'rmon. Endi toping. Penzaga borib endi dushlarni qilib, hozir kirlar yig'ilgan, kirlarni kir mashinaga berib yurdirib olamiz. Shu bilan yana dalcha yo'lga chiqamiz. Ko'rinish nima deyapti akalar? Shular chiqib oldik. Penza ko'pchilik bilsa kerak. Istagan yaxshi sharoitlar hamma yo'g'i bor. Chotki. Shular qilib oldik. Bola bo'lib. Endi yana dalcha yuramiz. Kirdi berganman. Ozgina kirlarim bordi sterkaga. Shuni yuvib bersa, olib yuramiz. Priroda nima deyapti akalar? Yomg'ir urib yog'yapti. Zo'rg'a 75-80 ketyapti. Tez yurmasdan. Chatishidan ham ko'rsam ham bo'ladi. Oldinga
Samaragacha borib olish harakatidamiz. Hozir tushlarib chiqdik. Bo'ladigan kirlarni yuvdik. Samara 361 kilometrdek. Hozir shu Samaradan o'tib turib dam olamiz endi. Soatimiz 8 ga yaqinlashdi. Bitta vaqtiga. 8 bo'libdi. Hammaga xayrli tong. Kech Petstangaga to'xtaganman, penzadan o'tib dushni qilib, Sizring yetmasdan va shu yo'nalishda qatnaydiganlar biladi. Penza 130 km, Sizring 130 km. Shu ikkisining o'rtasidaman. 5-10 km farq bilan. Problema ustiga problema. Xullas kalom, mashina yurmay qoldi. Birinchi problema, ikkinchi problema internet ishlamas ekan bu yerda. Mashina nimaga yurmay qoldi deganlarga ashibga. Bu ish yo'lda bo'ldi. Mana stankaga 500 metr qolgan ekan. Xullas mashina yongan. Mashina g'alati ishlab, qaltirab zo'rg'a stankaga kirib oldim. Mashinalar yongan xullas. Mashinada chek yonsa, mashina vaqti zavat bo'lmaydi. Problema hal qilasan, keyin yuraman deydi xullas. Endi hozir yaxshi telefon ishlayapti, sviyaz gaplashsa bo'yapti. Elektronniy ishi bilan shug'ullanadigan diagnostikachilar bilan gaplashyapmiz. To'g'ri gaplashishyapti, tanishlar. Nomerlarni topishib. Endi shu diagnostikani kutamiz. Diagnostika qilib mashinani keyin yurgizamiz. Mashina yurmaydi bo'lmasa. Yaxshi baxtimga avtonom ishlayapti. Pechkamiz. Mashina yurmasa ham pechka ishlayveradi. Bokstansalarga tortib shu ishlayapti. Baxtimga. Voqealar rivojini ko'rib borasizlar endi. Elektrik esa qolganini qo'yaman. Mana apparatlar uladi. Tekshirishlar hozir endi yursin xohlasa. Akalardan Alloh rozi bo'lsin. O'zimiz zemlak. Suvlarni nonlarni suvlarni olib keldi. Shunaqa vaziyatlar bo'lganda haddeshga qilib turadigan zemlaklar ham bo'lsa ham yaxshi. Bir og'iz aytdim, yurpamiz bor. Ko'may olib boraman dedi. Alloh rozi bo'lsin. Mashinamiz ular yurmadi. Mashinamiz yurmadi. Ertaga usta. Ertaga kelaman dedi. Ertaga ko'ramiz, xudo xolasa. Ertalabda boshlab kallani ko'tarib oldik. Usta ko'ryapti. Ustamiz endi yurib ketsin. Usta mashinasi. Onu tekshirishdi mana. Ishdan chiqdi. Shuna mashinaga yurdi. Hozircha binani tushirib yana bir qator diagnostika qilamiz. Ashibkalar yo'q, xudo xolasa. Problem bo'lmaydi dedi. O'chirib yoqib ham ko'rdim, minib ko'rdim. Ashibkalar yo'q. Biz aba olib 15 mingdan boshlab dagor qilish boshladik. 12 mingga to'xtadik oxiri. 10 ming beraman desam ham ko'nmadi. Ya'ni $150 bo'ldi. Ash ko'rib
diagnostika qilib yurgizib berish. Shunaqa gaplar endi bog'larda qimmat bo'ladi. Manzaradan bahramand bo'linglar sizlar ham. Biz yana yo'lga qaytdik. Manzara nima deyman? Vaqtimizga mana quyosh ham chiqyapti. Bir chiroyli bo'lib. Sizren 57 kilometr. Sizren keyin Samara, Orenburg, Yushu bilan chegara. 5-600 kilometr qol chegaragacha dalchi chegarani uramiz endi xudo xolasa. Kuzatib turaverasizlar. Ketaring. Videomi? Zapravka qilyapmiz. Samaradan o'tgandan keyin katta ko'prik yetmasdan ichida esalarkamiz yetib olmaydi ekan granitsaga. 250 km yuradigan xolos. 100 ta quyib oldik endi. Rovna granitsagacha 500 km qoldi xudo xolasa. 500 dan oshiqroq. Narsalarga aniq quyib olyapmiz. Hisobni chiqarib. O'tirga ham yaqinlab bo'ladi granitsaga ham. Yerda 7-8 km o'chiq bor deb ma'lumot kelgandi menga. Borib ko'ramiz endi. Ozgina qoldi, 20 km qoldi. O'chirtga ham kelib qo'shildik. Xudo xolasa o'chirtimiz 707 km. Ko'ryapti. Shuncha o'chirtma. Granitsa Rossiya. Sabr hammaga. O'zim qatori. Bugun kunimiz ham kechkirdi. Shu ertalabdan kechgacha 4 km yo'l yurdik. Sigaretu? Hozir oldimiz yuryapti-kan, ratsiyada aytishyapti. Ego, на валике стоишь в канале? Hozir akalar Ag'dan Qozog'iston tarafdan mashinamiz chiqyapti. Akaxonim chiqyapti, akaxonim. Bizni firmaning mashinasi. Hozir menga non choy, mayda chuyda olib chiqyapti. Bor edi-yu endi yetmas ekan olmang dedim. Bu yerda magazin yo'q. O granitsa oldida. Kuxna bor, kichkinagina. Chetda bunday qilib tursak, ko'rib turamiz. Chiqorsincha hozir endi Rossiyadan dasmotor qilib olsam bo'ldi, chiqaman deb turib. Bizni mashina firmaning. Produkt olib chiqdi menga Qozog'istondan. Gradusimiz -1. Ko'rsatgani bilan sovuq bo'lyapti. Qozog'istonga kirishga turibmiz. Salargamiz to'g'nashga ketib qolibmiz. Ko'ryapti. Mashina bo'lib to'g'nab qolasalar. Mashinamizni o'chirganimiz yo'q. O'chirsak pishadi. Shunaqa gaplar.
zapravkamiz ham oxirgi litrlarni yoqyapti. Pullarni ham almashtirib oldik. Endi zapravka qilamiz birinchi o'chirda. Zapravkamiz kelib qoldi. Sinoildan qo'yamiz. Sinoildan endi 500 tami 550 tasalarga qo'yib olsak, shu bilan ketdik Chimkentga qarab. Akalar qaranglar, bundan bari yaxshiroq salarga ham qo'yib yuraveringlar. Shopir akalarga iloji yo'q qo'ydim. Ana katta samaran, katta kurugiga yetmasdan kampirda o'ng qo'lda, ba'dan borganda o'ng qo'ldagi, adan kelganda chap qo'ldagi kampirda zapravkasi bor. O'shdan qo'ymaylar, men o'shdan qo'ydim. Iloji yo'qligidan shu to'g'nab qolay debdi. To'g'nab ham popdi-yu. Mashina yurishga qiynalmadi. Endi hozir Sinoildan qo'yapmiz. Sinoilga yaxshi ekan. Qota faralarda, stoplarda. Sinoil 10-15 gacha javob deyapti ekan. Sheriylar qo'yibdi. Qram tog'lardan suv qo'yapti kechpet 10-15 12 gacha chiqibdi. Hech bola bo'lmabdi. Shanchimiz ham Sinoil qo'yapmiz. Hit to'lamiz, siqqina ketyapti ekan. Suzlash bo'lmaydi debdi. Normalniy emas. Salargalar qo'ydik. Endi yo'lga. Let's go deydimi? Kim eslayapti? Post top tashashibdi. Post bo'lar. Post top tashashibdi. Zo'r qilishib top tashab. Parammo chegaraga boraverasizlar. Yangilik. Anchadan beri chiqmayib turganlarga. Akalar mana shu restoga ko'p qolib ketganimga ketibdi. Yo'llar o'zgarib ketibdi. Onariga eski yo'limiz. Yangi yo'l. Bitirib ochib qo'yish. Malades. Shu 15 kun 16 kunmi 17 kunda chiqibman Rossiyadan 16 kunda. Eng uzog'i mana shu reys bo'ldi. Rossiyadan chiqib ketishim. Bozorda 8 kun, tashqarida почти 7 kun. Shunaqa gaplar, yo'llar bitirib qo'yishibman tekis qilib. Sog' bo'lsin. Shu yo'lni bitirganlar. Ramtavdamiz hozir. Kirgizga qarab ketyapmiz, xudo xolasa. Buzilib qolgan vaziyatimizni ozgina tushuntirsam men sizlarga. Biz yomg'irda kelib turdim penzadan. Samaraga qarab. Biz birdaniga mashina g'alati ishlab, motor qaltirab qoldi. Keyin sразу o'sha stankaga kelib qolgan ekanman, 500 metr qolgan ekan. Kirdim stankaga kirib turib. Mashina o'chirdim-da. Ertalabga yomg'ir tinib qurib qolsa kerak. Tutaygan joylari bo'lsa. Ertalab turib yurgizsam bilan yurmadi mashina. Aybi motor ustida kirishgasi bor. O'sha ochganda elektronniy sistemalar bor ekan. Kabellar kelgan. Keyin birdan xonatlar bo'lar ekan. O'sha birdan xonatlar kuygan ekan.
bo'yicha 2 kun tekshirdim. Bir kun obedgacha internet ishlamadi. Obeddan keyin chaqirdim ustaladi. Nomerlarni olib she'rlardan kompyuter qilib ko'rdi. Bo'lmadi baribir. Ertasiga kelib keyin polni tekshirdi. Hamma motorga kelib turgan kabellarni. O'shdan keyin bilishdi ishlamayapti turganini. Shunday yonida bir donatlik olib qo'ydi. Ketaverasam bo'ldi, uyga yetib olasan dedi. 150 dollar pul berdim shunchalarga. Voy dot. Shunaqa gaplar. Şimdi bunaqa vaziyat bo'lmasin. Yo'llar hammalar taptala. Qozog'istonda ketyapmiz-da chunki. Bunaqa gaplar endi yo'lda har xil vaziyat bo'ladi. Hammasiga tayyor bo'lib chiqish kerak. Qizilorda. Qizilordaga ham kelibmiz. Ishga chopga berdi. Endi men Xudo xolasa granitsaga 700 kilometr kechgacha yetib olamiz degan umiddaman. Turkiston yangi bityapti turgan masjid. Sistem ancha bitib qolyapti. Juda chiroyli bo'lib bityapti ekan. Biz Turkistonga keldik. 24 soat deganda soatimiz 12 dan 12 minut o'tyapti. Turkiston shahriga yetib keldik. Hozir endi bu yerdan chiqib zapravka qilamiz 40 kilometrdan keyin. Brent Oil alargamiz 313 dan. Ishdan chippa qilamiz salargalar. Salargamiz to'ldi. 680 ta ketdi, endi drevga quyamiz. -5 gacha garantiya deyapti endi. Rossiya tarafga yurish bu salarga bilan xato. Refimiz 250 ta ketadi. Bir tonna 370 litr salarga quydik. Puli $460 millivolt. Va xolasa 820 dollar shunaqa bo'ladi. Shu bilan bemalol endi granitsaga qarab yuramiz. Granitsaga roppa-rosa 300 kilometr qoldi. Kech ketib boramiz xudo xolasa. Akalar, o'chirtga kelib qo'shildik. O'chirtdan yaqinlashtirib ko'rsatishdi, kerak yo'q ekan. O'ng tarafda qishloqda ko'pchilik biladi, ayrilmadan ozgina o'tgandan keyin. Xullas 12 kilometr o'chirt bor. Soatimiz 21:07. Ko'rib turibsizlar. 9 bo'lyapti. 1 soat bo'ldi kelib qo'shilganimga. Sherik ketdi. Sherikni ketkizib yubordim. Qoplonbekdan o'tib tramvay taksiga o'tirdi. 3 soat 4 soatda uyga yetib oladi. Endi o'zimga sabr tilayman. Xudo xolasa ertalabgacha o'tib ketishga harakat qilamiz. Yaxshi ishlab tursa. Onun
13 kilometr o'tib bor. 12 kilometrga tushdi. Yaxshi tortish. O'sha 1,5 sutkada yetib keldim granitsaga. Endi bari endi Ozongacha o'tib olsak, narsa bizniki. Shunaqa gaplar. Sovuqni ko'ryapsizlar, -1gacha tushdi bu yerda ham. Sovuq tushdi boshlabdi. Hozir 0. Soatimiz 8 ga yaqinlashyapti. Ko'zlarim uyqushib ketyapti. Endi hozir oldimda yetib turib, bunaqa 5 minut uxlayveraman. Yursa taqillataverasan mashinani. 5 minut uxlab olaman. 3 kilometr qoldi. Hozir 3-4 soatda ketamiz, xudo xolasa. Akalar Qozog'istonga ham kirib oldik, xudo xolasa. Endi hozir talkash o'tkazadi bizni. To'laganlashimiz. Pasportdan o'tamiz, dasmotrga tushib, dasmotr qildiramiz. Bo'ldi shu. Qolgan dokument оформлениyalar talkash o'tkazibadi. O'zing o'tsang bo'lmaydimi? Talkashga pul bermasdan deydigan aqllilar paydo bo'lishi mumkin. O'zi o'tadiganlar ko'pda, tentovkalar. O'zim o'tsam ham 6000 tanga elektronika, stanka tashqari 2000 tanga. Ichkari оформление 2000. Dasmotr 3000. Shunaqa o'zini stavkalari bor. O'shani berish kerak. Tabii 20 ming, 25 ming ketadi. 20 mingga borib bormaydi. 25 ming talkashga beraman. Bitta talkash bilan ishlayman. Har doim o'sha o'tadi. Bosh og'riq bez problem. Chiroyli o'tkazib yuboradi. Shunaqa gaplar. Hali 30 ming, 50 ming berilmaydi. 25 ming beriladi. O'sha bilan chiroyli o'tkazib yuboradi. O'zbekiston, O'zbekiston, hech kimga bermaymiz seni, O'zbekiston. Fidoyi bo'lgaymiz seni, O'zbekiston, hech kimga bermaymiz seni, O'zbekiston. Qalqonimiz qasqirsa kimgar joningga, alpomushlar ruhiy yorqar o'g'loningga, gulday o'pib asragaymiz ostonangni, yovlar yaqin yo'lolmagay qo'rg'oningga. Fidoyi bo'lgaymiz seni, O'zbekiston, hech kimga bermaymiz seni, O'zbekiston. Fidoyi bo'lgaymiz seni, O'zbekiston, hech kimga bermaymiz seni, O'zbekiston. O'chirtimiz 651. 439 o'chirib ketyapti. Ishqilib ertagacha ulgib olaylik. Hammaga xayrli tong. Soatimiz 4 bo'ldi. Biz o'chirtimiz o'tkazibdi. Sement tez ekan. 250 ta mashina bordi oldimda. Ishlab tashlabdi.
Motorga butunlay qo'yib qo'ydim. Turib qarasam, monitorda ko'rinib turadi, sizlarga ko'rsataman. Hozir bu havola to'lishini kutyapmiz. Birinchisi Persep, ikkinchisi Tigach. Ikkovi ham birdaniga to'ladi. Avtonomkani yoqdik. Gradusni ko'tarib qo'yamiz. Yetib oldik. Raston ishiga. Endi chala qolgan uyqumizni davom ettiramiz. Shunday turasizlar, yotasizlar. Turasizlar, o'tirasizlar, ketaverasizlar. Men joyimiz tepada yotaman. Buni tushirsak tushadi. Bu yerda sher yotadi. Men o'zimdan katta, o'shaning uchun hurmat qilgan holatda pastdan joy berganman. Rolda ko'pincha o'zim. Chunki gilamli o'zim. Shunaqa gaplar. Mashinachi hali qiziqmi? Qolgan mashinalarga qaraganda buni kabinasi ozgina kichkinaroq. Mana shu kommentariyaga yozib ketinglar. Mashinamning o'zi obzori qiziqmi? Agar qiziq bo'lsa, bir obzor qilib beraman mashinani. Podrobniy qilib, qaysi funksiya nimaga ishlaydi. Shularni bir. Endi dam olamiz. Avtonom joyonda issiqqina. O'tiramiz. Bugun tushirib oldik. Endi karaga salarga olib berishimiz kerak. Bunaqa. Salarga qalay. Bismillahirrohmanirrohim. Ketdik endi. Choyni ichamiz-da. Keyin Yukoqtanamiz endi Toshkentdan Farg'ona Andijon Namanganga. Akalar tabriklasanglar bo'ladi. Ertadan keyingi xo'jayin o'zini yuki bor ekan, tayyorlayapti ekan. Pustoy bosing deyapti. Pustoy ketyapman endi. Hozir dahshat qiziq voqea bo'ldi akalar. Gurpaga kirsam, Toshkent Qo'qon yuk mashina so'rayapti. Material yuklanadi ekan. Pulini so'rasam 2 million deyapti, 15 tonna. Endi hozir o'ylab qoldim. Nima qilay ekan? Hali kal so'raman. Onasini ham sen pustoy ketamiz. Qaror berildimi? Bo'ldi. Bajariladi qaror. Bir mazah ketaylik. To'g'rimi? Oltariq tarafga burildik. Qiziltepaga, ya'ni Uchuydan. Yo, bu palasada yuring, yo nari palasada yuring. Burilib oldik, xudo xolasa. Endi videoni ham chetda yakunlaymiz, jigarlar, akalar, ukalar. Zelam tez yurar ekanmi? Ona endi 85 ketyapti yana. Avtopilotga qo'yamiz, ketaveramiz. Biz kanal videoni chetda yakunlaymiz. Nimaiki qiziqtirgan savollar bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozib olasiz. Hozir qo'ldan kelgancha javob beramiz. Shuncha mehnatga endi ikkitadan
qilasizlar. Подписка bo'lib. Menam xizmatimda. Sizlar uchun shunchalik harakat qilamiz. Xudo xohlasa mana shu reys borib uyga hozir. Ertagami, ertadan keyinmi bitta mikrofon olamiz, xudo xohlasa. Bunaqa ovozlar sifatli bo'ladi. Sog' bo'la, salomat bo'la.